Balalarning natijalariga shu atalarimiz sababkor. Mana shunday balalarni adab axloq qilib, shunday tantarbiya turida yaxshi bir turiga balam sabr mashq qildi, size fursat bergachga balalar mana yaxshi natijani olib Azapar qaytib keldi. Abnum rayonluq bo'yicha yosh o'smirlar boks musobaqasining birinchi darajaligini olib keldi bu yerda. Ha, shu mukofot bo'lsin. Ha, shu mukofot davomliq tirish, yana cho'ng'andan keyin yana oltin medallarni jiq akasang, kilaqatim murasim bo'landa o'ynasiz cho'ng bo'lish mumkin. Yaxshi narsalarni butun turpan odamlar hammasini yig'ib, seniki shu natijalaringga, butun turpanga, butun mamlakatga, ham jungoga seni danglik odam qilib, aman joylarning cho'qim talab chiqdi. Shuningga birinchi ota-onangni cho'qim hurmat qil. O'qishingni agiz chigini qama, yaxshi o'qiysan, joylarni cho'qim gapini anglaysan, angizdan jamiyatda eng nocha odam bo'lib chiqsan. Kelishudagi orzuying nima depaqa? Shen Wang diye boksçu makçıma Tyson'da buna abi qağı ne? Adilcan Jolen bilen hem bir Jolen inimiz ismi? Mahmudcan Jolen ne? Bir iki kız yakılışqa tays qısaq. Bu qatim Çöçek'te ötküzülgen Abdunum rayonluq yosh o'smirlar boks musobaqasiga bütün Abdunum rayonidan 44 boks komandasi qatnashdi. Jami 541 nafar tanarkatchi. Bunun içinden Turpan şehrimizden vekil olup 2 komanda qatnashdi. Ularning orasidagi biz O't yurti boks komandamiz. Bir altın medal, bir kumush medal, 4 mis medal, 4 nafar o'quvchimiz 5-lik erishdik. Shunda cho'ng yaxshi natijaga erishdik. Bu yerga bizni qo'llab bergan ota-onalarga, partiya hukumatga ko'p rahmat aytamiz. Adilcan Jolenga rahmat. Men shu balalarimga rag'batlantirish mukofotini bir vaqtdan berib olay. Ruxsat qilsanglar. Mavo sana mukofot. Mavo og'illarim mehmon qilsa shu yoqqa chiqama. Mavo sana mukofot. Qağa ağıllarına mehmon qilsa. Voy, mat, çavaq. Ha? O'rim qilganlar qoldi, ha? Ha, qo'pida. Laji shipin buchi, ha? Yo'chi laji shipin, ha? Vo, sen bilan og'ilsan bilaman-da. Chiqilma ketdim bilanlar. Adil Jolen bilan Mahmudjon Jolenga rahmat. Shunday isil balalarni tarbiyalab chiqibdi. Anda bo'lsa, shu Jolenlar bilan shu chempionlarni mashg'ulotlar qo'yib, rahmatdan mashg'ulot o'yindimi?今天我们来相聚，人群中我看到你，人群中我看到你。O'yindimi? Boksda yaxshi bir tantarbiya turida taraqqiy qilsa, degan umid bo'lib qolsa, sizdan aloqalashsa bo'lamda? Bo'ldi, men Iroqdan kelgan bolalarga o'sha yatoq tomoqlarni ta'sis qildi. Oilasida qiyinchilik bor, boks alaylik va farzandlarimiz bo'lsa, alan biz aqsiz quvvatda. Sel mana. Boks klubimizda 90'da bir, Turpanda bir 2 yedi bor. Mening aloqa va undidor nomerim 189 0995 17 43. Keyin jamiyat yetishib cho'ng'ildigidek adam qilmasak, cho'qim tantarbiya turini qo'llashimiz kerak. Hammalarning har vaqt güzel olsun. Rahmat.